Ko'rsatadigan chiqarayman. Assalomu alaykum opa, yaxshimisiz? Endi siz ko'rsatganingizdan keyin charchoqlarim esdan chiqib ketadi aka. Ko'rsatishingizga bog'liq. Nimani ko'rsatadi? Razmerni? Razmeri 33 yetadimi? 33 nima pul aka, otnikini o'g'irlaganmisiz? Otnikidan kammi? Ha mayli, xo'p, buncha qiziqtirdingiz, endi bitta ko'rsata qoling. Qiziq, yomon qiziq. 33 deganingizdagi вообще qizlarni orzusi-ku. A qizlar nima dedilaring? Ko'rsating, muncha bo'ldi. Faqat Ko'rimlikka nima bormi? Faqat depilatsiya qilganmisiz ish qilib? Dezinfeksiya qilganman. Ya'ni o'rmon xo'jaligini tozalashga berganmisiz deyman, tozami ish qilib? Yalavorasi yalab. Ha, bitta ko'rsating, xo'p. Mayli. Bitta ko'rsating. Ko'rimlikka bir narsa bormi? Ha, bor aka, qistir bor. Короче, нормальный qistirim bor. Ishonavering. Karta tashlang qana. Qistiringiz karta chiqdi. Aka, men bitta anaqa joy ochganim yo'q, men ko'rish uchun chiqardim. Kam ta'minlangan, kam ta'minlanganlar kartasiga pul tashlagan, chiqqan, ko'rsatib chiqarganim yo'q. Aka, men televizor ko'rsating deyapman. Shunaqa befarasat bo'lasizmi? Televizor ko'rsating deyapman. Qarang, miyangiz qayerga ketyapti. Jalaplarim oldin kartaga pul tashladi demaydi, oldin xizmatini qilib, keyin pul so'rasa kerak. Tavba qildim, jalabdan ham battarsiz. Borib kayfingiz qilib sigareta cheking pastga tushib. Jalablardan ham battarsiz. Pulli programmamisiz deymanda, oldindan pul olasiz. Qani следующий. Следующий kontent. Ah, balla. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yotishlaringiz boshqacha aka. Tuzukmisiz, tuzukmisiz? Nasıl chiroyli bo'lib aytyapman, ha? Yaxshi aka, ishoning. Вообще Yosh bolalar bilan, yosh bolalar bilan gaplashasiz, meningdek mujiklar bilan gaplashing, nima qilish kerak ayting. Ko'rsatish kerak. Jonidan. Ko'rsatish kerak. Qo'taqlimi? Shunaqa desa ham bo'ladi. Ko'rasiz, chiroyini yoqaymi? Ha, shu ko'rsating. Shuncha o'tiribman, uxlamay. Yaxshi ko'rsataman sizni. Xohlasiz, Sen ko'rsatganda nima ketibdi? Xohlasiz 10 minut vaqt beraman anaqa tozalab olishingiz uchun. Vaqt beraman. Tozalangan meniki. Meniki Yo'q, Meniki новый. Bo'pti bo'lmasam, chiqaring. Bag'rang chiqarganda chiqaraman-da, sipayib qo'yaman-da, to'g'risi. Yo'q, men qildirtirmayman. Bu yerda hech kim meni efirimda hech kim sizni xo'rlaolmaydi. Ishonavering. Yo'q, xo'rlamaydi, to'g'ri. Lekin xo'rlamaydi, to'g'ri tushunyapman men siz lan to'g'risi nima desam sizga. Buni ko'rsatsangiz efirda, efir meni bloklab tashlaydi jonidan. Yo'q, yo'q, aka, bu yerda qarayman, aktivimni ko'ryapsizmi aka? Aktivi normal efirda unaqa bo'lmaydi. Men aktivimni ko'ryapsizmi? Qancha odam meni tomosha qilyapti aka? Aktivi zo'r efirlarni hech kim blok qilmaydi. Давайте, bo'ling aka. Buncha odam menda ichida. Qolganlar ko'zlarini yumtiringlar, faqat men uchun ko'rsatyaptilar. Tez ko'z yumamiz, bo'linglar. Срочный, bo'ling. Yo'q, yo'q. Yo'q, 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 ko'rsatilma, yo'q, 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 yo'q. Yo'q. Qo'ying, qo'ying. Selkasi bor, selkasi bor qizdan ham, selkasi bor qizdan ham battar. Siz nima ko'rsatasiz? Siz ko'rsatavering, men go'llik ko'rsataman, hozir yechinib ko'rsataman. Siz ko'rsatavering. Yechinib, siz yechinib ko'rsatmang, shu o'tirgan yeringizda ko'rsatavering, hamma mangizda. Men bir tomosha qilib bering. Birinchi men so'radim-ku. Birinchi men Men ko'rsatganda ko'rsataman. Qarang. Sipoyiyman men, точно garanti. Sizga 2 minut vaqt beraman, ketdi vaqtingiz. Ko'rsatasiz, ko'rsatasiz, bo'lmasam boshqa odam 18 ta odam turibdi liftda, bo'ling tez. Boshqa odamga ko'rsattira bering ag'a. Yo'q, men ko'rsatmayman, boshqa odam ko'rsataversin. Oh bala, agar selka bo'lganingizda bir hafta siktirmayman deb bezor qilar ekansiz aka. Yoting bo'lmasam kadrangiz urib tepada. O'q bormi liftimni? Oh bala, mana hayot. Mana bu yerda ekan hayot. Biz sizni qidirib yuruvdik. Qalaysiz? Yaxshi. Yaxshimi? Zo'rmisiz? Zo'r. Qo'y opangiz go'zalmi? Bo'lyapti. Qay yerdansiz endi sir bo'lmasa? Nima nimani? A? Nimani? Qayerdansiz deyman? Qozog'istondanmi? Endi shu yotish, shu yotishingizga shu yotish bitta gapda eshitib turibsiz, to'g'rimi? Man balkonimizda turib, balkonda turib, nima gaplar bo'lyapti, nima so'zlar bo'lyapti, ko'rsatmaganda tushib ketyapti. Bitta ko'rsating qani. 1 minut vaqt beraman. Ketdi. 10gacha sanayman. Bo'lsa bo'ldi, bo'lmasa tushasiz. 1. Blokka. Ya ketmaydi blok. Ya ketmaydi, blin. Chumo bo'lmanglar. Ketaman, yaxshi. 1 2 3 4 Mana ko'rsating. 5 Yo, to'xtab turing. 6 ha. To'xtab turing. Shaptolini ko'rsating, shaptolini, shaptoli daraxt bor-ku, shaptoli daraxt. O'shani ko'rsating. Bormi uyingizda shaptoli daraxt? Bormi? Shaptoli daraxt yo'q-ku. Bo'ling tez-tez. Bo'ling, bo'ling. Shaptoli daraxt yo'q-ku. Bo'lmasa toping. Qayerda toping? Endi hamma yerda bilaman, qayerdan topsangiz toping, men chet telefon qo'yib kelmasmi? Bo'ling, bo'ling. Birinchi o'zingiz ko'rsatingchi. Menga shart qo'ymang, mani efirimga chiqib, bo'ling tez-tez ko'rsating. Oh, o'zim blok qilaman bo'lmasa, butun efirdan. Birinchi Ko'rsating. o'zingiz ko'rsating. Oh, bilasiz, yorgan erkak ekansiz, tabakkul. Xafa bo'lmang. Bo'ling tez-tez ko'rsating. Erkakman. Man unaqa emas. Ko'rsating bo'pti, ko'rash erkakligingizni O'zingiz ko'ring. qotib qolyapsiz-ku. Bitta ko'ray erkakligingizni. Bo'ling. Nimani ko'rasiz? Yeching. Santimetrini. Nimani ko'rasiz? Santimetrini. Bo'yim nima? Bo'yingiz chiqamanmi men? Yarim kechasi. Nima siz? Maydalanmang, biladi. Ana pistachi momolaga o'xshaysiz, sen maydalanasiz. Ismingiz nima sizni? Ismingiz bormi yo'qmi o'zi? Zaynab. Qildingiz, короче. 1 2 3 akajon junini olib ko'rsatding bilan vaqt berardim hachabi hech bo'lmaganda bir 10 minut vaqt berarmidim bilan nima palov so'ylagan bodring bilan hayotda cho'p etirsa ham turmaydi.